Xo'p, bizda Barokat mini marketimiz, ya'ni G'unchani oxiridagi do'konimizda 200 mingdan yuqori olgan tovar uchun доставка xizmatimiz bor. Доставка xizmatimizga atiga 10 ming so'm, 15 ming so'm qo'shiladi. Siz xohlagan tovarni yoki bo'lmasa mahsulotni uyingizga yetkazib berish xizmatini ham yo'lga qo'yamiz, xudo xohlasa. Kimga qanaqa tovar kerak bo'lsa, oziq ovqatmi yoki bo'lmasa parfyumeriya, kimga nima kerak bo'lsa, bexijolat, bemalol tortinmasdan telefon qilishlaringni yoki bo'lmasa yozishlaringni mumkin bizga. Faqat buning uchun bizni qo'llab quvvatlab layk bosib, komment banglatib tursani и поделиться qilib turib qo'ysani bo'ldi. Xudo xohlasa, sizlar uchun biz xizmat qilishdan hech qachon charchamaymiz. Bemalol kelib, har kunlik tovarlarimiz yangi, свежий bo'ladi, xudo xohlasa. Pechenyelarimiz assortiment har xil narsalardan bor, ha. Shu gap, 200 mingdan yuqori olgan tovarlarimiz uchun доставка xizmatimiz bo'ladi. Yog'mi, unmi, shakarmi, nima narsa bo'lsa ham bexijolat murojaat qilishlaringlar mumkin, xudo xohlasa. Холодильник larimizda suvlarimiz, мороженое larimiz bor, мороженое assortimenti har xili bor. Kuzatib, buning uchun bizga yordam qilib, layk, komment banglatib turasizlar. Ho'p, o'zlari.